qurt bilan pivani sog'ingan okalar. Bilamiz, sizlar oldi ichardinglar, keyin tashlagansizlar. Bu baribir sog'olmasizlar. Mana halol pivani ta'mini beradigan barbekan. Okalar, voh, mana buni qaranglar. Mana sog'inganmizlar. Pivani ta'mini berdi degani bu halol emas bo'lib qolmaydi-da, akalar. Qurtni olib yeb, ichib o'tirsanglar bo'ladi. Masalan, menga to'g'risini aytaman, menga yoqmaydi pivani ta'mi, chunki yoshlikda ichmaganman. Oldin ham ichmaganman. Lekin shu ta'mni sog'inganlar bo'lsa, yo'li bor mana. Abror Muxtor Aliyga qanchalik qiyinligini his qilyapman. Bitta shu ichimlikni, halol bo'lgan ichimlikni reklama qilganim uchun shuncha ma'lumot toshlari otilyapti. Nimamush? Pivani ta'mi keladi, oldin ichib yurganlar buni ichib qolsa, yana o'sha pivoga o'tib ketib qoladi. Bu sizning fikringiz bu. Sizning fikringiz din bo'la olmaydi. Halol ochiq oydindir, harom ochiq oydindir. Bo'ldi, Alloh belgilab bergan bizga. Sen qayerdan bilasan deysizmi? Men bilaman, 100% bilaman, harom nimaligini, halol nimaligini. Nima unaqa uveringni gapirvasa, nima o'zingdan ilmli yasab oldim deysizmi-ku? Yo'q, ilmli emasman men. Chunki Alloh bizga harom qilib bergan narsalar unaqa ko'p emas. Sanoqli. Faqat shu harom narsalarni iste'mol qilmasak bo'ldi. Lekin juda ham qo'shtirdoq ichida taqvolilar borki, halol narsani o'ziga harom qilib oladi. Siz o'zingizga harom qilib oling, lekin bitta fikr bildirmang. Men halol narsani reklama qilmayman, bo'ldi, u halol u. Makka Madinada sotiladi. Makkada soati tegida sotilgan ichimlik haqida gap ketyapti. Men uni Baltika, Baltikalan tili anaqa reklama qilmayman, bezalka golding 0% unaqalan qilmayman men. Shirinlik ichimliklari chiqargan, zavod ishlab chiqargan ichimlik haqida gap ketyapti. Ta'mi pivani ta'mi kelgani bilan ta'm harom deyilmaydi. Men o'zim ham hayronman. Juda ham taqvoli bo'lsanglar kerak. Taqvoli bo'lsanglar qarzingizni vaqtida uzib qo'yinglar. Birovning haqqiga xiyonat qilmanglar, birovni aldamanglar. Biron bir odam bilan qaysidir joyda uchrashayotganingizda aniq vaqtiga borib uchrashinglar. 10 minut, 5 minut kech qolmasdan yoki masalan telefon qilib qo'yinglar, sal kech qolaman deb. Vaqtiga xiyonat qilasizlar, soatiga, puliga xiyonat qilasizlar. Ota-onalarga yaxshi muomala qilmaysizlar, ayolingizga yaxshi muomala qilmaysizlar. Yana men bitta sportni bo'ladigan vopros emas-da bu. O'shanga aralashib o'zingizni bir taqvoli qilib ko'rsatasizlar. Qoyilmasman lekin bor-u, ozgina ilm olinglar. Men ham ja unaqa tup qo'ymasman lekin, to'g'risini aytaman, ja unaqa tup qo'ymasman lekin.